O'zbekiston mutaxassislari bugun koronavirus 100% bizni nazoratga o'tdi deyishlariga hali vaqtli deb hisoblayman. O'zbekiston davlati o'z fuqarolarini orqaga qaytarib juda ham to'g'ri ish qildi, chunki barcha rivojlangan davlatlar orqaga qaytarishni boshladi. Lekin O'zbekistonda koronavirusni tarqab ketish ehtimoli katta, chunki meditsina anchagina orqada qolgan. O'zbekistonning barcha qishloq shaharlarida, chekka qishloq shaharlarida yashaydigan odamlar ham Xitoyga borib tijorat ishlari yoki muhojirlik yoki o'qish ishlarini olib borishgan. Shuning uchun favqulodda komissiya barcha viloyatlarni monitoring qilib borish kerak. Undan tashqari yana bir marta aytaman, bizni stixini ovqat sotadigan joylar, yo'llarni bo'yidagi, undan tashqari antisanitariya holatiga kelib qolgan barcha bozorlar ham to'liq nazoratga olinishi kerak. Ana o'sha bozorlarda qo'l yuvish anjomlarini, maskalar hozir bepul tarqatishni boshlanishi kerak. Koronavirusni tarqab ketsa to'xtatib bo'lmaydi. Chunki yana bir marta aytaman, koronavirus faqatgina 51 gradusdan yuqori temperaturadagina o'ladi. 25 gradusda faqatgina bakteriya bilan koronavirusini aralashtirish kerak emas, yoki umuman virus bilan bakteriyani aralashtirmaslik kerak. Chunki bakteriyani antibiotiklar yordamida, oddiy penisilin yordamida bakteriyani o'ldirish mumkin, ammo virusni antibiotiklar yordamida o'ldirib bo'lmaydi. Endi shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tgan bo'lardimki, xususiy bizneslar, boy kompaniyalar ham bunga befarq qarab turmasligi kerak. Endi gavjum joylarda yoki mana shunday qariyalar uylari, bolalar uylari, bolalar bog'chalariga bepul bular ham maska, qo'l tozalash anjomlarini tarqatib borishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Chunki hozirgi sarf qilingan 100 so'm pul ertaga sizga 1000 so'mingizni tejaydi. Va undan tashqari jamoat joylarida, suv yo'q joylarda hand sanitizer, oddiy idishlarga qilingan qo'l tozalash vositalarini berib borishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. O'z foydalaridan yoki yonlaridan ozgina sarf qilib, shahar, qishloq, rayon markazlarida tarqatib borishsa, qariyalarga maskalar tarqatib borishsa albatta yaxshi bo'lardi. Bunga misol qilib, mana Xitoy davlati shunchalik kuchli, yuqori texnologiyaga ega bo'lib, juda ham finansiy baquvvat bo'lganiga qaramasdan butun dunyoda mana bugun yordam so'radi. Koronavirusni yuqtirganlar 20 mingdan oshdi. To'liq sifralar hozirgacha progressiv o'sib bormoqda. Nima uchun koronavirus xavfli? Mana kecha misol keltirib o'tildiki, Amerika Qo'shma Shtatlarida oddiy grippdan 1000 odam olamdan o'tibdi. Lekin koronavirusdan endigina 400 odam olamdan o'tibdi deb taqqoslab ko'rishdi. Yo'q, bu noto'g'ri taqqoslash. Chunki korona grippini davosi yo'q hozircha. Bu epidemiya butun dunyo epidemiyasiga aylanib ketishi mumkin. Grippni davosi bor. Bu 1000 odamni hayotdan ko'z yumgani bilan buni grippni davosi bor. O'sha odamlar o'z vaqtida davolanmagani uchun olamdan o'tyapti. Lekin bu xalqaro epidemiyaga aylanib ketish xavfi yo'q. Koronavirus xalqaro epidemiyaga aylanib ketishini xavfi bor. Shuning uchun bugun koronavirus 100% bizni nazoratga o'tdi deyishlariga hali vaqtli deb hisoblayman.